Ketspayt magazin nimalar olganini birgalikda hozir raspakovka qilamiz. Birinchi paketda sirnik, rangli chuchvara. Bu chuchvarani mana ham retseptini qo'yganmiz. Sizlar ham o'zingizlar qilib ko'rsanglar bo'ladi. Bolalar uchun juda ham qiziq. Quyon go'shtidan tiftel, quyon go'shtidan kotlet, qaranglar. Quyon shaklida juda ham qiziqarli. Bolamga har doim o'yin tariqasida yediraman. O'zim bir marta quyon go'shtini olib ko'rganmiz deb pishirmoqchi bo'lganmiz. Quyon o'zini ko'rib g'alati bo'lib ketganmiz. Shuning uchun menga mana shu ketspaytdan bunaqangi go'shtlarni yedirish osonroq. Keyingisi naginslar. Bu yoqda indeyka go'shtdan kotlet. Indeyka go'shtini topish qiyinroq, shuning uchun bu yoqdan kotlet zakaz qilish menga ancha oson. Keyingisi brinzali lavash. Buni hozir oxirida ko'rsataman. Bu losos balig'idan kotlet, qaranglar, baliqchalar shaklida. Bolalarni shu o'yin qilib yedirishga rosa zo'r. Frikadelka lososdan. Bu ham zo'r. Losos balig'ini qayerdan sotib olsa bilmayman, shuning uchun bunaqa narsani zakaz qilgan osonroq. Bunisi yengillik men uchun birinchi marta yeb ko'rmoqchiman. Bu glyutensiz kotleta grechkadan qilingan. Ajoyib, buni pishirib ko'rib, sizlarga ham aytaman qanaqaligini mazasini. Birinchi marta eshityapman bunaqa narsalar haqida.